Uhan 11 millionlik shahar. O'tgan yil oxirida ko'rinmas va sassiz sadosiz qotil mana shu ko'chalardan butun dunyoga yoyildi. Bu yerdagi qabristonda koronavirusning ilk qurbonlari yotibdi. Biroq oradan 6 oy o'tsa-da virusning qayerdan chiqqani hanuz ma'lum emas. Ko'pchilik mutaxassislar Xitoyning yovvoyi hayvon bozorlari virus manbai deb ishonishadi. Ularga ko'ra, virus ko'rshapalakdan tarqagan va keyinchalik boshqa jonzotlar orqali odamlarga o'tgan. Uxandagi odamlar yovvoyi hayvon go'shtini yeyishadimi? Bizning unday xaridorlarimiz yo'q deb javob beradi mana bu sotuvchi. Ammo shahardagi birinchi virus chiqqan aytilgan mana bu bozor yopib qo'yilgan. Bu yerda yovvoyi hayvonlar sotilgani ma'lum. Ammo bozordan olingan namunalar hozirda virus manbasi bu yer emasligini ham ko'rsatgan. Biroq boshqa nazariya ham bor. 10 yildan ko'proq vaqt mobaynida Uxandagi laboratoriyada Xitoyning olis g'orlarida yashaydigan ko'rshapalaklardagi viruslar o'rganilgan. Hozir dunyoda mana bu binodan ham sirliroq bino bo'lmasa kerak. Prezident Tramp virus laboratoriyadan chiqqan degan iddaoni ilgari surganida xuddi shu binoni nazarda tutgan. Ichkarida tadqiqotchilar koronavirusni o'rganishyapti. Ba'zida uni genetik jihatdan o'zgartirishadi. Maqsad, ularning aytishlaricha, pandemiyaning qanday paydo bo'lishini yaxshiroq tushunish. Xitoy hukumati va ayrim olimlar virus laboratoriyadan chiqqani haqidagi farazni fitna nazariyasi deya rad etadilar. Bizdan tasvirga olishni to'xtatishni talab qilishadi. Davlat televideniyasida laboratoriya rahbariyati virus sizganini rad etib chiqdi. Bu borib turgan uydirma. Biz birinchi namunani 30-dekabrda oldik. Ungacha virusning mavjudligidan bexabar bo'lganmiz. O'zimizda bo'lmagan narsani qanday sizdirishimiz mumkin? Xitoy virusning manbasi borasida o'z nazariyasini ishlab chiqmoqda. Davlat matbuoti va rasmiylar virus Xitoyga boshqa joydan kelgan bo'lishi mumkinligini ilgari surishmoqda. Koronavirus Amerikadan kelgan deydi mana bu kishi. Virusning Amerikaga bizdan oldinroq borgani aniqlandi-ku. Uxanda karantin tarixga aylanarkan, ilm-fanning chegarasi va siyosatning talablari bois asosiy savol javobsiz qolishi mumkin. Virus qayerdan kelgan?